Yurtimizda organ xodimlari tomonidan xalqimizga nisbatan amalga oshirilayotgan zulm zo'ravonliklar, qotilliklar va noinsoniy xatti-harakatlar hozirda hech kimga sir bo'lmay qoldi. Bu zo'ravon xodimlarning yetim qizlarga jinsiy zo'ravonliklari, haqiqatni gapirgan blogerlarni qamab, ularga nisbatan insonni aqldan ozdiradigan darajada qiynoqlari, erli ayollarga nisbatan tajovuzlari va bundan boshqa yovuzliklarini butun xalq ko'rib, bilib turibdi. Ammo eng alamli jihati esa bu zo'ravonlar davlat rahbarlari tomonidan himoyalanishidir. Bundan 2 yil oldin firibgarlikda ayblanib qamalgan va tergov izolyatorida zo'ravonlikka uchrab o'ldirilgan yana bir hamyurtimiz, navoiylik tadbirkor Azamat Xoliqov oqlandi. Ammo endi unga oqlanish qanchalik ahamiyatli? Bu haqda sobiq deputat Rasul Kusherbayevning fikrlarini bir tinglang. Xulosa esa o'zingizdan. Assalomu alaykum. Kuni kecha 2024-yilda 20-aprel kuni o'sha firibgarlik va boshqa jinoyatlarda ayblanib qamalgan va oradan 6 kun o'tib tergov izolyatorida vafot etgan navoiylik tadbirkor Azamat Xoliqov oqlandi. Ya'ni firibgarlik moddasi bo'yicha oqlandi. U kishi firibgar emas ekan aslida. Lekin bugun endi u kishi oramizda yo'q, o'lib ketdi. Lekin endi u kishini o'sha dastlab vohima qilib o'sha tergovga izolyatorga olib kirib qo'yib qanaqadir qiynoqlar bo'lganligiga endi man ishonaman. Yo'q, bizda qiynoq bo'lmagan, bizda tergov izolyatorida tergovda faqat farishtalar ishlaydi deb qancha oqlashga harakat qilmasin, biz ichki ishlarimiz yo tergov organlarimiz, man ishonmayman. Mani fikrimcha, u kishiga nisbatan qiynoq bo'lganligi, eng kamida ruhiy qiynoq bo'lganligi sababli u kishi vafot etgan tergov izolyatorida. Vafot etib ketdi, firibgar deb hisoblangan inson, lekin asli firibgar emas ekan u kishi. Boshqa moddalar bo'yicha qolgan javobgarligi, lekin ishonchim komil, aslida unda ham balki vaqt soati bilan aniqlanadi, unda ham hech qanaqa aybi bo'lmasa kerak. Qizig'i, ana u kishini yaqinlari, farzandlari qanaqadir darajada bu oqlovdan xursand bo'lgan, ma'nan rozi bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin savol, eng kerakli bo'lgan inson, ya'ni o'sha firibgarlikda ayblangan va aslida firibgar bo'lib chiqmagan inson bugun oramizda yo'q. Ana shu inson o'zi bahramand bo'lmadi bundan. Nahotki bizda odamlar tirikligida qadr topmaydi? Nahotki bizni o'sha jazolovchi yoki oqlovchi deymiz, to'g'rimi? Haqiqatda o'sha yuzaga olib chiquvchi va qonun ustuvorligini ta'minlovchilarimiz insonlarni tiriklik vaqtida qadr topishini uddasidan chiqolmaydimi? Nega haligacha o'sha albatta jinoyatni bo'yniga qo'yishda uni urish kerak, uni ruhiy azoblash kerak, aldab chaqirib olib har xil yo'llar bilan zulm qilish kerak? Nahotki sizni kallangiz, aql salohiyatingiz yetmaydimiki, siz qonun yo'li bilan uni bo'yniga aybini qo'yib berishga? Nega biz o'zimizni vatandoshlarimizdan, o'zimizni yurtdoshlarimizdan bunchalik ko'p nafratlanamiz? Nega? Nega biz qo'limizga kuch berilsa, vakolat berilsa, pagon yelkamizga tegib qolsa va odamlarni qanaqadir darajada taqdirini hal qilish imkoniyat sehrli tayoqcha berilib qolganda faqat kuchimizni ko'rsatib qo'yish, zulm qilish yo'lida foydalanamiz? Nega? Bu qilayotgan ishlarimiz javobsiz qolib ketadi degan komil ishonch bo'lgani uchunmi? Yo sizga topshiriq berib turgan odamni siz xudo deb bilayotganingiz uchunmi? Nega? Nega mana shu Azamat Xoliqov yoki boshqa o'lib ketib oqlanayotgan odamlar o'lmasdan turib oqlanmayapti? Nega? Nega o'lmasdan turib ular firibgarga chiqarilmay, nima deydi, hamma inson qatori normal munosabat bo'lmayapti ularga? Nega? Nega bizni idoralarimiz haligacha inson degan insoniy o'zini qiyofasini ko'rsatib bera olmayapti? Hayvondan battar munosabat nega tugamayapti? Mana e'tiroz. Ya'ni Inson tirikligida qadr topish kerak. O'lgandan keyin oqlashda shaxsan o'lib ketgan odam uchun qanchalik ahamiyati bor, men buni bilmayman. Da, uni yaqinlari uchun qanaqadir ma'naviy jihatdan bu yaxshidir. Lekin o'lib ketgan inson uchun bu qanaqa ahamiyatli? Yo yotgan go'riga telefon qilinadimi, sen oqlanding deb, u kishi xursand bo'lib ko'z yosh qiladigan. Yo'q-ku, u kishini yo'q qilib bo'ldilaring-ku. Baraka topkurlar. Tirik saqlash mumkin emasmidi shuni? Mana alam qiladigani nimada? Oradan 100 yil o'tgandan keyin ham oqlayapmiz odamlarni. O, o'sha paytda nohaqlik bo'lgan ekan deb turib. O'sha tirik vaqtida o'shalar qadr topganda edi, uni bir insoni o'zi uchun ham bir ahamiyati bo'lgan bo'lardi. Hozir ahamiyati qanchalik u insonga degan savolga javob yo'q-da. Biz o'zimizcha to'g'ri qildik, boshqa deyapmiz, lekin o'lib ketgan insonni men bilmayman, u qanday uni tushuntirib berish mumkin, bilmadim to'g'risi. Biz o'zimizdan nafratlanishni to'xtatishimiz kerak. O'zimizni yurtdoshlarimiz bunchalik qiynash, azoblash degan narsa nima beradi bizga? Hurmatli o'sha tergovchi, surishtiruvchi, prokuror, sudya va hokazo. Nima beradi sizlarga birovni azoblash? Birovni zakazini bajarib, kimnidir sog'lig'ini, vaqtini, umrini zoya ketkazishga, uni payhon qilish sizga nima beradi? Farzandlaringizni baxti kamolini ko'rish imkoniyatini beradimi yo? Yo umringizni uzaytirib qo'yadimi? Yo sog'lig'ingizga sog'liq qo'shilib qoladimi? Nima beradi sizga? Mana shu savolga javob berib olinglar. Mana shu sababdan ham odamlarni hozir siz bir yurib aylanib gaplashing, odamlarni ongi shuurida, qalbida qo'rquv instinkti uyg'ongan, ishonchsizlik instinkti uyg'ongan. Ishonmaydi. Ey Xudo ko'rsatmasin, ishing tushmasin shularga deydi. Nimaga? Chunki sarson sargardon qilib rasvosi chiqarib bo'lingan, qo'pol aytganda. Ko'pchilik tashlab boshqaga chiqib ketayotganlarni ham tub mohiyatida shu adolat yo'q. Bir narsa desang tiqib qo'yadi, qiynaydi, uradi, o'ldiradi degan narsa bo'lib qolgan. Baraka topkurlar, har biri shunga hissa qo'shyapsiz. Mana shu vafot etib oqlangan insonni timsolida ham buni ko'rsak bo'ladi. Eng qizig'i bilasizmi nima? Mana shu qoralashda, qiynashda qatnashganlar suvdan quruq bo'lib chiqib ketaveradi. Go'yoki ular hammani aldadi, o'zlaricha ishini qoyil qildi. Bo'lmagan gap. To siz tirik ekansiz, ko'zingiz ochiq ekan, umringizni oxirigacha sizni ma'naviy azob hech qachon tark etmaydi. Siz qotilsiz. Mana shu Azamat Xoliqovning o'limida ishtirok etgan kimki bo'lsa, qiynashda qatnashganmi, boshqami, endi yo bizda qiynoq yo'q deb hamma yoqda oqlab chiqayotganda bo'lishi mumkin jamoatchilikda yashab, lekin baribir o'zingizni o'zingiz alda olmaysiz. Kimniki qiynab, o'ldirib, sog'lig'ini ketkazishda qatnashgan kimki bor, to umringizni oxirigacha ko'zingiz ochiq ekan, sizni ma'naviy azob, ruhiy azob hech qachon tark etmaydi. Va men mana O'zbekistonni bitta yurtdosh, vakili, vatandosh sifatida rozi emasman. To ko'zingiz ochiqligida mana shu qilganlaringiz uchun siz ham javob bermasangiz, ruhiyatingiz bilan, qalbingiz bilan, tanangiz bilan javob bermaguncha men ham rozi emasman. Har bir qiynagan yurtdoshimiz uchun rozi emasman mana. Biz millionlab odamlar so'raymiz. Farzandlaringizni azoblanishini ko'ring siz ham kerak bo'lsa. Sizlarni o'zingizlarga ham mana shunaqa qaytganida shularni ko'rib ruhiy azob chekib, ana devday gavdangiz bukilib qolishini ko'rish to nasib qilmaguncha biz ham rozi emasmiz. Bunchalik o'zingizga nafrat olmang, qiynamang odamlarni. Qachongacha endi to'g'ri tushunasiz, berilgan topshiriq biz hech narsa qila olmaymiz degan yelkani qisib turish sizni qachongacha qutqaradi? Bu sabab emas. Hurmatli o'sha birovlarni qiynashda qatnashayotgan odamlarni, mana shu pagonlilarni ota-onalari, bilib qo'ying, sizni farzandingiz siz bexabar kimnidir umriga zomin bo'layotgan bo'lsa, kimnidir nohaq qiynayotgan bo'lsa, nohaq ayblayotgan bo'lsa, bilib qo'yingki, sizni sho'tingizga ham siz ham bunga ma'nan javobgarsiz. Siz shotingizga ham la'nat kelyapti. Siz mana shunday farzand yetishtirganingiz uchun, mana shunday insonni davlat xizmatiga kirishiga sababchi bo'lganingiz uchun siz ham javobgarsiz. Mana kimniki farzand shunday qilayotgan bo'lsa, uni ota onasi ham qo'shilib ma'nan javobgar. Mana shunaqa zulm qiladigan bir nobob insonni dunyoga kelishiyu davlat xizmatiga kirishiga u yoki bu daraja kim sabab bo'lgan bo'lsa, shu ota onasi ham birga ma'nan javobgar. Hech qutulmaysiz. Shaxsan man mana shu O'zbekistonni bitta vakili sifatida man rozi emasman, toki ota onangizni ko'z yoshi bilan qo'shib javob bermagunizcha. Azamat Xoliqovni yaqinlariga, ну, farzandlariga biz qandaydir ma'noda o'sha o'zimizni yupanchimizni bildiramiz. Umid qilamizki, boshqa moddalari bo'yicha ham u kishi to'liq oqlanadi va mana shu g'alaba ularni qandaydir ma'noda ruhiy azobini yengillanishiga sabab bo'ladi degan umiddamiz. Azamat Xoliqov singari nohaq ayblanib oqlanishini kutib yotganlarga ham biz tez orada oqlanish nasib qilishini, insofli, diyonatli, to'g'ri, halol insonlarni qo'liga ishi tushishini so'rab qolamiz, shunga umid qilib qolamiz. Aytayotgan gapimiz qilayotgan ishimizga mos bo'lsin. Sog' bo'linglar.